Surxon Cotton Textil Cluster xorijiy korxonasi qiziriqlik dehqonlar tayanchiga aylangan klaster hisoblanadi. Uning tasarrufidagi 10100 gektar suvli maydonlarda boshoqli don hosili pishib yetilmoqda. İş bilgandan o'rgansa arziydi. Shundan kelib chiqib, vohalik mutaxassislar uchun aynan Surxon Cotton Textil Clusterda ko'rgazmali seminar tashkil etildi. Unda Surxondaryo viloyati hokimi Ulug'bek Qosimov, shuningdek, hududlar, otryad boshliqlari va a'zolari, o'rim yig'imda qatnashadigan barcha mutaxassislar qatnashdi. Seminar avvalida yoshi ulug' otaxonlar, bobodehqonlar oldidagi mashaqqatli, shu bilan birga sharafli ishlarida kuch-quvvat tilab, yurtimizda mo'l ko'lchilik, to'kin sochinlik bo'lishiga duo qildilar va jonliq so'yib qurbonlik qilindi. Allohning rahmat oyida, Allohning mag'firat oyida qullarimizni ko'tardi, ya Rob, bu qilayotgan qurbonliklarimizni qabul ayla. Buning evaziga vatanimizga tinchlik, xalqimizga xotirjamlik, yurtboshimizni barcha olib borayotgan islohotlarga o'zing yordamchi bo'lgin Parvardigor. Robbana innaka rofur rahim. So'ngra viloyat hokimi tumanda faoliyat olib borayotgan klaster ishchi xodimlari, ularga yaratilgan sharoitlar, texnika ta'minoti bilan tanishib, agronom mexanizatorlar bilan suhbatlashdi. Yangi yil bo'lyapti. Yangi yil. Yaxshi bo'g'anlar. Yaxshi bo'g'anlar. Haftaga ishlab chiqqan yo'q. Haftaga sustizatsiyaga ishga o'rishimiz kerak. Yagana qachon boshlanadi? Yangi yil. Yaxshi oldimi? Yaxshi oldim. Bir tekismi? Kulkosi bo'lyaptimi? Tarixzilov. Siz agronommisiz? Necha yildan? 2 yildan. Shira yo'qmi? Yaqin-yaqingacha Qiziriqda bu qadar ko'p va zamonaviy qishloq xo'jaligi texnikalari jamlanmagan edi. Surxon Cotton Textil Cluster xorijiy korxonasi tomonidan kombaynlar o'rim yig'im mavsumiga tayyor holatga keltirildi hamda mavsum davomida uzluksiz ishlashini ta'minlash uchun ehtiyot qismlar zaxiralari yaratildi. Kombaynlar bilan bir qatorda mavsumda don tashishga mo'ljallangan va xizmat ko'rsatadigan texnikalar ham jalb qilinib, ularning ham mavsum davomida to'liq ishchi holatida bo'lishini ta'minlash choralari ko'rildi. Tadbir davomida viloyat hokimi boshchiligidagi mas'ullar o'rim kombaynlari va g'allani tashishda xizmat qiladigan avtotransport vositalarining texnik holati bilan tanishdi. Bular kim borib qo'ychi chiqish uchun sholi urib keldilar. Albatta, sholi urib keldilar. Sholiga bir narsa almasam, ishni urib ko'rasiz. Ish kartaga kiritgan bir dekada kelsa bo'ladi. G'allani bola-bola sholi. Mana shu klasterda prezidentimiz siyosatini to'g'ri yo'lga qo'ygani, bugun texnikalar bilan to'liq ta'minlagani, yerga munosabatni o'zgartirgan, Qiziriqda butun xalq yerga bo'lgan munosabatni o'zgartirdi. Madaniyat kirib keldi. Xudo xolasa, bitta yaxshi niyat qilamiz, mana chorakda turibdi. Birinchi Qiziriqdan boshlaymiz, g'alla o'rimida. Respublikada birinchi bo'lib Qiziriqda yorug' yuz bilan planlarni yuzana oshirib katta bir to'y qilib, hammalaringizni mana shu kelganini tabriklash nasib qilsin. Qiziriqda sharoiti og'ir edi. Denovlardan, sarasiyalardan kombay kelib, o'rolmay, uning pulini to'lay olmayotgan edik. Men ham kombaylariga o'tgan yil bir marta bordi, o'rganka tagidan urayapti, pudratchilarim somonni pirisini olib qursam bo'ldi. Bu klasterning salohiyatini men 2,5 yildan beri bilaman, shular bilan birga yuribman. Bunda hamma kuch bor. Inshaalloh mana shu yuzingizni yorug' qiladi. Respublikada birinchi chiqartiramiz shu nasib bo'lsa qaldirdim. O'rim yig'im mavsumida asosiy mas'uliyat kombaynchilar zimmasida bo'ladi. Mavsum davomida ularga yetarli shart-sharoit yaratib berish, haydovchilarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, moddiy rag'batlantirish masalalari ham e'tiborga olindi. Xuddi shunday mavsum oldidan ham kombayn haydovchilariga oziq-ovqat mahsulotlari tarqatildi. Mana g'alla o'rim mavsumida mana shu kombayn operatorlarining xonadonida bular endi kecha kunduz shu o'rim mavsumida ishtirok etishini inobatga olib, ro'zg'orida xonadonida kamchilik
bo'lmasligi uchun mana ish haqi, shuningdek mana ro'zg'orga talab etiladigan un, moy, makaron, kartoshka, piyoz, guruch mana shu doimiy iste'mol uchun talab etiladigan mana shu asosiy mahsulotlar bilan ta'minlash choralari ham ko'rilgan. Mana har bitta operatorga 10 litrdan moy, 20 kg kartoshka, 20 kg piyoz, 20 kg sabzi, bir qopdan un, shuningdek yana ish haqi va boshqa mahsulotlar nazarda tutilgan. Albatta bu mana shu operatorlarimizni o'rim mavsumida sidqidildan o'z ishini bajarishga va o'rimni samarali tashkil etishida o'zining rolini albatta o'ynaydi. Ma'lumot o'rnida joriy yilda tumanda mirishkorlarning mashaqqatli mehnati evaziga yetishtirilgan hosilni nesmobut qilmay yetishtirib olish uchun har bir kombaynga 2 nafardan operator, 2ta ustaxona va 4ta yoqilg'i tashish vositalari jalb qilingan. Bu seminarga 27ta kes kompaniyadan bizga kombaynlar kelgan. Nasib bo'lsa bu kombaynlar bilan 18 maydan boshlab g'alla o'rimiga kirishamiz. 10 kun ichida g'alla planini respublikada birinchi bo'lib, viloyatda birinchi bo'lib g'alla planini bajarib, hosildorlikni yuqori qilamiz. Bu kombaynlar 2 tur vazifani bajaradi. Birinchi mana nasib bo'lsa davlat planlarini bajarganimizdan keyin mana Muzrobot rayoniga 20 ming gektar sholi yer o'zlashtiramiz. Mana o'sha sholi yerga borib, sholini ham o'rishga ikkinchi o'rimimiz mana shu sholi bo'ladi. Mana biz kombaynchilarga mana oziq-ovqatlar beramiz, 2 milliondan pul beramiz. Mana yana aytishimiz kerakki, mana hozir biz bugun suvchilarga ham agronomlarga 20ta Buxoro viloyatidan mana mototsikllar olib keldik. Bu mototsikllar bilan ularga biz podarka qilib beramiz. Bu mototsikllarni ular minib xalqimizga, dalalarimizga, hududlarimizga xizmat qiladi. Mana selkalarimiz bor, Turkiyadan kelgan selkalarimiz bor. Mana lazerni planirovkalarimiz bor. Mana baranlarimiz bor. Ular hammasi mana shu qiziriq xalqi uchun xizmat qiladi. Kelajakda yog'ni qayta ishlash zavodi qurmoqchi biz, chorva kompleks qilmoqchi biz. Mana parandamiz bor, paranda 2 gektar bor, teplitsa issiqxonamiz bor. Mana pomidorlar pishib, barcha-barchasi hammasi o'zimizning bozorlarimizda, o'zimizning dasturxonlarimizga hammasini yetishtirib beramiz. Kombaynlar va texnikalarning tayyorgarligi bu yil g'alla hosilini o'z vaqtida sifatli yig'ishtirib olishga xizmat qilishi tabiiy. Shuning uchun g'alla o'rish kombaynlarining bir maromda uzluksiz ishlashini ta'minlash uchun yoqilg'i moylar materiallari va boshqa zaruriy asbob-uskunalar shay qilingan. Men o'tgan yil 2022 yildan beri mana shu klasterda ishlab kelyapman. Klasterda ish davomida oyliklarimiz o'z vaqtida berilyapti, rag'batlantirishlar berilyapti. Kombaynlarga kelsak, kombaynlar ish unumi juda zo'r, yangi chiqqan bu prezidentimizning siyosati bilan mana klasterlar tuzilib nima qilgani uchun oldinlari eski kombaynlarda ishlardik. Hozirlar mana Allohga shukr yangi kombaynlarda ishlaymiz. Bir kunda 100 tonna, 150 tonnagacha bug'doy topshiramiz. 20 gektar, 25 gektar ish unumi bor. Masalan, bir kunda 25 gektar g'alla maydonini o'rishga imkoniyati yetadi kombayn. Klasterga kelsak, kombayndan keyin yerdan traktor haydayman. Ish haqlarimiz 4 million, 4,5 million, 5 milliongacha yetadi. Bu yerda nima demoqchiman? Ishlasangiz, o'zingiz ro'zg'oringiz uchun, oila boqish uchun ishlaysiz. Ishlagan odamga hech qanday nima yo'q. Bemalol ishlab, mana qancha mana 27ta kombayn kelgan, shunday kombaynlardan 54ta kombayn yaxshi mutaxassislar shu kombaynni haydaydi. Kombaynning qulayliklari konditsioner bor ichkarida, muzlatgich, radioprimniklari bor. Odamni hech qachon charchatmaydi. Bemalol ishlab, bemalol g'alla o'rimini olib borsak bo'ladi. Nasib bo'lsa bu yil endi shu 10 kun ichida Qiziriq tumanini g'alla planini respublikada birinchi bajarishga va'da berdik. Qiziriq kengliklariga, dasht va adirlariga hamal boshqa tumanlarga nisbatan ertaroq keladi. Tabiiyki, qishloq xo'jaligi ekinlari ham barvaqt yetiladi. Buni his etgan tuman g'allakorlari har qachongidan mo'l hosil yetishtirish maqsadida agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida va sifatli ado etishgan. Qadimay mana shu tayyorgarlik hosilasi katta xirmonlarga ham guvoh bo'lajakmiz.
Har qalay g'allakorlarning, mutasaddi rahbarlarning, soha mutaxassislarning diqqat e'tibori shu maqsadga yo'naltirilgan.